oshxonangizga kelib xudo xohlasa yaxshilab shuvab chiroyli qilib tomini qo'yib beramiz, shifrini xudo xohlasa harakat qilamiz qo'yib berishga. Xudo xohlasa bemalol keyin yomg'ir yoqsa ham, qor yoqsa ham bemalol kirib ishlatib hammasi yaxshi bo'ladi. Qachon o'tkazdinglar? 3 yil bo'ldi, 5 yil bo'ldi. 5 yil bo'ldi. Nechta farzandingiz bor edi? 5ta o'g'il, 6ta o'g'il, 1ta qizim bor. 6ta, 6ta o'g'il, 1ta qiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xolajon yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Siz yaxshimisiz? Huzurda bezor taqillik. O'zingiz yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi, rahmat. Kelganlaringa mehmat rahmat. O'xlattirib kelganimda. O'g'lim kasal bo'lib, 3ta balasi bilan xotini. Xotini ishga ketgan. Ha? Yig'lamang, xolajon. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qachon o'tkazdingiz? 3 yil bo'ldi. 5 yil bo'ldi. 5 yil bo'ldi. Nechta farzandingiz bor? 5ta o'g'il, 6ta o'g'il, 1ta qizim bor. 6ta, 6ta o'g'il, 1ta qiz. Hozir nechta o'g'illar bor? 4ta, 5, 4, 5, 4tasi qoldi. 2tasi o'ldi. 4tasi hali ham bor. Hali ham 4tasi bor. 4tasi bor. Rahmat tilaga. Yo'qlab kelganlarga mehmatda rahmat. Salomat bo'ling, xolajon, salomat bo'ling. O'zingiz yaxshi. Ha, shukr ne'matni bersin, tanni sihatni bersin, keng pek hidmat davlatni bersin. Xudo diyota qilsin, kam qilmasin. Endi shu vaqtda shunday to'kib tugasizlar ham to'xtalmay o'ynab qo'yishdilar. Kelganlaringa rahmat, uxlab turib kelganlaringa. Olinglar, o'ldirmasinlar ham changollaringa baraka bersin. Hammada biz to'xtalmay o'ynab ko'raylik. Alloh o'zi qo'llab tarbiyat. Xolajon endi bu xudo bergan omadni peshonamda bor, endi xudoning ta'ri bilan qochib bo'lmaydi. O'sha uchun mana bugun sizni bir sog'ingizdan xabar olay deb kelgan edik. Albatta. Rahmat, bemata rahmat. Kam bo'lsa shu haqimizga duo qilib yursangiz bas, biz mana shu xayriya ehson ko'rsatuvini musofir yurgan, bir birida non topay deb yurgan aka-ukalar, opa-singillar qo'llab-quvvatlayapti-da. O'sha uchun mana bir sizni sog'ingizdan xabar olib kelay deb kelgan edik. Rahmat sizlarga. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, o'zim yaxshi. Hammangizning sog'ligingiz bo'lsa, hammangizning bo'lsa. Tanlaringiz sihat, umringiz uzoq bo'lsin, Alloh xohlasa. Mayli bo'lmasa, xolajon, salomat bo'ling. Xudo xohlasa biz kelib turamiz, xo'p? Mayli. Sizlarga ham mehmat rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatsiz? Uzrda bezovta qildim bor. Yaxshimisiz? Sog'liklar hammasi joyidami? Biz mana shu xayriya ehson ko'rsatuvidan bugun sizga bir sog'ingizdan xabar olamiz deb mana shu qishloqqa tashrif buyurganimdek, mana shu xayriya ehson ko'rsatuvini musofir yurgan, mashhur inson yurgan barcha aka-uka, opa-singillar qo'llab-quvvatlab turibdi. Shular qo'llab-quvvatlab turgan boisi biz mana shu odamlarga kelib, sog'liklaringizga xabar olib, shu sizlar duolaringizni olib ketyapsiz. Qandaysiz endi, yaxshimisiz? Sog'mon? Shukrimiz o'tiribdi. Qanday sharoitlar, qanday? Sharoit endi o'zimizga yarasha, kamchilik ham bor, ko'pchilik ham bor, shukr. Farzandlar nechta? 6ta bo'lgan. 6ta. Necha o'g'il, necha qiz? 4ta, 2ta o'g'il. 4ta qiz, 2ta o'g'il, 6ta farzandimiz bor. Xo'jayiningiz bormi? Xo'jayinim 1.5 yil bo'ldi. To'y qilib yuborgan o'tdi. Ha, qazo qilgan. Xudo saqlasin. Xo'sh, kechirasiz.
Ha, mazla. Fakat özünüz, bollar buna kaynak hizmetleriniz yok ha? Yok, ama kına mutlaka. Özünün işte yaşayırsınız. Ha, yaşayırsınız. Ha, kudu. Şimdi kudu onu belirgen sınavı bu yapışı ya. Dikkatli olmayasız. Haması yaşı bollarda olasını biz kirlik. Bölümünde havar olup. Bundan bak kilit turamızda fakat koyup koymayız bundan bari. Bir marta borib xabar oldikmi? Keyingi safar yana kelib kelib xabar olib, shu o'rningizni olib ketishga harakat qilamiz bo'lmasa. Kamchiliklar yo'qmi? Kamchiliklar yo'qlab kelsalar bo'larmi shu. Xudo bersin sizlarga. Rahmat, salomat bo'ling. Niyatlariga yetsin. U joylardan kamchiliklar yo'qmi aytajon? O'zimiz shuni biz xonalarimiz yomg'ir o'tadi. Ben onlarla ilgili gittim aşırı. Bu yüzden? Evet. Ha, o hoşkona dediniz ha? Evet. Tamam, görelim ki. Ben şu gazı konuyuz ha? Çıcağım? Evet. Su utadı mı, kor yok mu yoksa? Su utadı mı, tok koşulguna çıkardı da. Şu tokka utadı mı, rızkıya tıkılmayın ben de. Ha, tıkılmayın. Çasar çasar kalırım ben bunları. Kommer shukr qo'yish kerak ekan-da. Shu va. Buni ustiga shukr qo'ysa bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Buni shukr qilaman. Ana o'tdalar chuqqan. Buni shukr kerak, ha? Ata şimdi şifir koyu versek olmaydı mı? Şu var ya şunlar. Bahlar kan ne ki? Hay malin. Dikkat bu mey hamas yakışı bu adamı olası. İlk attım olmamız şu aşkına. Hoş geldin. Hoş dostlar, ben azım aşı ikinci oyluya gelip sağlıklardan haber organ payetimiz, ben şu sohbet payeti hemen kemçilikiz bor diyeceğim. Ben şu hoş geldin kursatılar, hakkını bana hoş geldinleri bırakı oldu. Bana suğular ütüp, çekilip, içkardan suğular ütüp, şu toktu yok olmadılar iken. Hoşçakalın dostlar, şimdi ortada farzanımdan koyanlar, bir uzları, ortada farzan, kaynak neteleri yok, hocayınları ütken iken dostlar. O'zlaringizdan ko'rib turibsizlar. Hech bo'lmasa mana shu oshxonalariga bir yaxshilab shuvab, shifer qilib bersak, hech bo'lmasa oshxonangizdan suv o'tmaydi-da, xudo xolasa, to'g'rimi aytgan? Yomli yoqsa, qor yoqsa suv o'tmaydi, tokam yoqish yaxshi bo'lardi, tokam bemalol qo'rqmang, yoqolardi, to'g'rimi? Razetkalarga suv bormaydi, nam o'tmaydi. O'shanga do'stlar mana ko'rdingiz o'zlaringiz inshaalloh o'ylayman qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman albatta mana shu obshi jonimiz hozir mana bir duolarni hammamizni haqqimizga olib ketamiz albatta mana shu oshxonalarni qilib berishga harakat qilamiz degan umiddaman albatta birlashsak hamjihatda davolasa ularni shu sharoitlarini oson qilishga harakat qilamiz degan umiddaman. Obchijon diqqat bo'lmang, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Mana keldik, xabar oldik, sharoitingizdan xudo xolasa mana xalq ko'rib turibdi bizni mana shu oshxonangizga kelib, xudo xolasa yaxshilab shuvab, chiroyli qilib tomini qo'yib beramiz, shifrini xudo xolasa harakat qilamiz qo'yib berishga. Xudo xolasa bemalol keyin yomg'ir yoqsa ham, qor yoqsa ham bemalol kirib ishlatib bemalol yuz o'zgarlari uni qilib yurasiz degan umiddaman. Yig'lamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'lmasa shu biz mana shu qo'llab-quvvatlab turgan mana shu Musofir shahrida bir birida non topib yurgan aka-uka opa singillarni, shu tojikistonliklarni, hamma barcha mo'min musulmonlarni shu nimasi haqqiga bir duo bering, chiroyligini qilib. Bundan bag'a kelib xabar olib turamiz. Mana shu bizani yo'qlab kelibsizlar, ularni xudo yo'qlasin sizlar. Rizqlaringni qilib bizga ulashibsizlar, xudo bersin, topqilay barakasini bersin. Rahmat. Musofir joylarda xudo o'ziga omonat deb bo'lsin. Rahmat. Ularni topqilay barakasini bir umrlaringizni, nima niyatlaringiz uchun niyatlaringa yetkazib. Aytganingiz kelsin. Yaxshi odamlarni bo'riga shukr, yaxshi odamlar qilib qo'yasin, ularni. Amin. Aytganingiz uchun Alloh haqqat. Mayno, diqqat bo'lmang. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi, inshaalloh. Kelib
mana shu boshxonangda qilib ber.